Hoy bolam, hoy, shoshma. Ket choyini ichib ol. Assalomu alaykum ada. Yo'q, yo'q. Og'ayni kutib shoshayotgandim. Hoy bolam, hoy. Vaqtliroq kelgin. Xo'p, xo'p. Ha, bolasi tushmadi. Og'ayni, jiya chiqishi qiyin desani ham. Ko'rmaysanmi odamlarni? Har gal ko'chaga chiqib ketayotganda voqliroq kel, voqliroq kel, izoralla odamni. Yosh bola emasman, ko'chaga o'ynagani emas, ishlagani chiqaman. Ha. Shunaqa degan. Babbi telefon qarab tur. Hozir adamga telefon qilaman. Аппарат вызываемого абонента выключен. Отправьте СМС. 2 yildan beri otam shu telefonni ko'tarib lab berishlariga zoriman. Bir minut bo'lsa ham gaplashsam qaniydi. Choyini ichib ol, ishdan vaqtliroq keldigan otangni. Borida qadriga yetmaysanmi? Sen otangni sog'insang uyingga kelasan. Ammo otamni sog'insam qabristonga boraman. Har doim yonimda, men bilan birga o'ynardi. Yo'q, adashgan ekanman. G'animat ekan otamizni, g'animat ekan. Oy, otang gapirganida uf dema. Ertaga olamdan o'tgandan keyin har bitta gaping senga azob berar ekan. Har bitta gaping. Bor otangni oldiga kir. Bor. Qo'lda xabar ol, nima kelayotadi? Bor. Puling bo'lmasa men beraman. Bor otangni xabar ol otangni. Bor o'rtoq, iltimos bor. Menga o'xshab erta sinib qolma, bor. Bor. Bor, tush mashinadan, bor. Bor otangdan xabar olmaysanmi? Otajonim mani, ey jonim, to'kildi-ku mana, qolib ketdi orzularim mana, hech bo'lmasa tushlarimga kiring, sog'inganim otajonim mana. Sizni o'rningizni hech kim bosolmaydi, otajon. Sizni yomon sog'indim. Keling. Hech bo'lmasa tushlarimga kiring.